O, обед ham qilarkanmiz-de. Va gapirma, qonim ham ochib ketuvdi. Qani? To'rt fasli ham bahormas. Og'zi zo'rlar. Ovqat yemaysanmi? Hozir uydagilardan xabar olib qo'ying, ular обед qilishdi. Hozir kelaman. Rizq izlagan yo'lbars u. Adasi, keyinroq gaplashaylik. Qozonga ovqat solib qo'yuvdim, tegolmasin. Xo'p, onasi, san ishlaringni qilaver. Ro'zg'orni bu kam ko'rsang bo'lsa, yetarsan. Men pul tashlab yuboraman. Xo'p, adasi. Kerak bo'lsa aytaman yana. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Bo'pti. Uf, Yuragim yulib ketdi sevgimni qilmadingizmi? Juda arzon sotdingmi? Ha ukam, yosh bo'lsang ham uyim, joyim, oilam deysan. Sandan ko'p narsani o'rganaman. Baraka top. Aka, bularning hammasini oilam uchun, oilamni yaxshi ko'rgan.